Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi buyurtmamiz asosida kotelimiz tayyor bo'ldi. Navbatdagi buyurtmamiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan Jasur akamiz tarafidan berilgan buyurtma asosida yasaldi. Kotelimiz gazda, elektr tokida ishlash imkoniyatiga ega qilib yasab berildi. O'lchamlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kotel o'lchamlari 30 santimetr kenglikka ega. Kotel balandligi 50 сантиметр балантлыкке, аяклар балантлыгы белән 55-56 сантиметр балантлыкке. Хоп. Котелыбызга эшләтелгән муры диаметры 89 диаметр. Дәге муры эшләтелде, ягъни 89 мм диаметрдәге муры эшләтелде, диварлары калынлыгы 2,1 мм калынлыкка ия. Хоп. Икте тен өчен муфта кой берилде, ягъни махсус мәшә җирдә җай калдырылган, икте тен урнашу өчен 32 diametrdagi muftalar qo'yib berildi. Kotelimizning og'iz qismi 25 mm, ya'ni 25 sm kenglikka ega, 12 sm balandlikka. Xo'p. Kotellarimizning og'izlarini oxirgi vaqtda kattaroq o'lchamda yasayapmiz, sababi demak, buyurtmaga asosan ba'zi holatlarda avtomatik o'rnatishga to'g'ri kelmoqda. Xo'p, kotellarimizga ishlatilgan oyoqchalarimiz ko'rib turganlaringizdek profildan ishlatildi. Profillarimiz o'lchami 2,5-2,5 o'lchamdagi profillardan ishlatildi. Kotelga ishlatilgan mahsulotlar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, 3 mm qalinlikdagi Sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan listlardan ustki qoplama qilib yasab berildi. Ichki korobkasi esa, demak, Sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan konteyner mahsulotlardan yasaldi. Devorlari qalinligi 3 mm qalinlikka ega. Kotelimiz ichida 25 ta teplobmennik mavjud. Shundan birinchi qator 32 mm diametrdagi turbalar qo'yilgan. Qolgan yuqori qismlarda 25 mm diametrdagi turbalar qo'yib berilgan. Kotel 200 m kvadrat joyni isitishga mo'ljallangan. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi buyurtmamiz asosida ish boshladik. Demak, bu safargi buyurtmamiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan kelib tushdi. 200 m kvadrat joyni isitadigan kotel yasab berishimiz kerak. Kotelimiz gazda va elektr tokida ishlashga moslashtiriladi. Xo'p, quyidagi ko'rinishda kotelimiz ichki ko'rinishi yig'ilmoqda. Konteyner mahsulotlaridan yig'yamiz ichki qismini. Teplobmennikalarimiz bugungi Rossiya Federatsiyasi ishlab chiqarilgan 5 ohmli turbalar. Birinchi qatorga 32 mm diametrdagi turba qo'yildi. Qolgan qatorlariga 25 mm diametrdagi turbalar ishlatildi. Xo'p, turbalarimiz qalinligi 208 mm qalinlikka ega. Konteyner mahsulotlarimiz qalinligi 3 mm qalinlikka ega. Xo'p, quyidagi ko'rinishda mana devorlari qalinligiga nisbatan solishtirib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Konteynerimizda barcha joylarda 3 mm qalinlikdagi listlar ishlatildi. Xo'p, yana bir bor takrorlayman. Turbalarimiz qalinligi 208 mm qalinlikdagi turbalar ishlatildi. Kotelimiz yig'ilmoqda. Kotelning asosiy qismi mana shunday demak, yig'ib olish jarayonidan iborat bo'ladi. Endiki navbat yaxshilab svarkalab chiqib, demak, ichiga suv solib qo'yamiz. Utechkaga tekshirib ko'ramiz, ya'ni suv bilan sinab ko'ramiz kotelimizda hech bir joyda utechka bo'lmasa, keyin kotelni to'liq yopgan holatda ustki qismini terishni boshlaymiz. Quyidagi ko'rinishda kotelimiz yasab tugatildi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.